Assalomu alaykum. Kod uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darsiga xush kelibsiz. Bugun sizler bilan library loyihasini qilishni davom ettiramiz. Yana bir marta assalomu alaykumlar. Demak, bugun sizler bilan xudo xohlasa library kutubxonasida adbookni qilamiz, ya'ni kitob o'qish jarayonini yozib chiqamiz. Xo'p, demak, boshlaymiz. Xo'p, o'tgan darsda biz sizler bilan mana bu book table'ni create qilishda to'xtab qo'ygandik, ya'ni create qilib bo'lgandik va mana bu book klasını kredi qilgan edik. Yani bookda mana shu quyidagi ustunlar deymizmi, kolumlar bor ekan. Xo'p, endi demak bugün xudo xohlasa sizlar bilan mana shu menyuda book adni qilib chiqamiz. Xo'p, menyuga borsak, mana qatta edi bu, mana. Xo'p, mana bookda demak 3-da add book degan metodimiz bo'lish kerak ekan. Ya'ni book menyuga boradi, u 3 ni bosgandan keyin kitob qo'shish menyusiga, ya'ni shu bo'limiga o'tib ketadi va mana shu joyda kitob qo'shilishi kerak. Demek mana shu joydan bitta metod ochamiz. Public void masalan add book degan yoki oddigina add deb yozib qo'ysak ham bo'laveradi. Chunki bu bizda book controller add deganda shu asosiy book tushunilib ketaveradi. Va mana bu joyda mana shu 3 dedi. Mana mana shu joyda add ni taqib qo'yamiz bo'ldi. Va metodga borsak mana shu joyda endi shu mablag'larni kiriting deb yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Va demak boshlaymiz. Mana esout qilamizda print o'zini qilib qo'yamiz. Enter title deb yozamiz. Enter title ni yozgandan keyin string title ni ochib, o'zgaruvchi ochib, esda bo'lsa component container.scanner scanner text edi, bor edi va mana bu yerda next qilib o'sha tekstni oluvchi scannerdan foydalanamiz. Xo'p, i bu bizda faqatgina title uchun edi. Shuni qolganlari uchun ham bajarib ketamiz. Demak, enter after qilgan, afterni kiriting dedi. Mana bu titleda kitobning nomi, afterda shu kitobning muallifi, masalan, parod bo'lish emas, uxlatish degan kitob bo'lsa, albatta Alish yozgan bo'lsa, kitobning nomi uxlatish, afteri Alish bo'ladi va hokazo. I mana bu yerda demak after bo'lar ekan, author. Xo'p, buni yozib bo'lgandan keyin keyingisida kategoriya turibdi. Endi mana shu joyda ozgina o'ylashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, kategoriyani kirityapmiz. Kategoriyani nimasini kiritamiz? ID'sinimi yoki nomini kiritamiz? Xo'p, nomini kiritsa bir muncha qiyinchiligi bor. Deylik, bizda mana hozir database'ga o'tsam-da, bizda kategoriyani ko'radigan bo'lsak, testda 4 ta kategoriyamiz bor. Kimdir adabiyot deb yozadi, kimdir mana shu hammasi kichik harfda yozadi, kimdir katta harfda yozib oladi. Yoki kimdir xato yozib olgan bo'lishi mumkin. Ya'ni faqatgina biz shu kategoriyani kiritadigan joyda nomini kiritadigan bo'lsa, hamma har xil yozadi. Kimdir o'zbekcha, kimdir degan lotincha, kimdir kirilcha yozib oladi. O'sha sababdan ham nomini emas, ID'sini kiritadigan qilib qo'yishimiz kerak. Endi hozir bizning holatimiz bo'yicha masalan deylik, kitob kiritdi, qandaydir masalan uxlatish deb nomlangan kitob bo'ldi. Nom uxlat, title uxlatishga teng bo'ldi, after ali bo'ldi. Kategoriyasi masalan ilmiy bo'lsin, 3 ni yozib yuboradi. Ya'ni ilmiy deb yozmaydi-da, uni ID'sini berib yuboradi. Shunaqa qilib qo'yaveramiz va shu kategoriyaning ID'sini olib, shu ID'li kategoriya bor yoki yo'qligini tekshirib, shuni keyin mana shu kitobga qo'shib, ma'lumotlar bazasiga yozib qo'yamiz. Xo'p, real proyektda qanday bo'ladi? Real proyektda bu mana shu kategoriyalar tanlanadi. User kategoriyalarni nomini ko'radi, o'sha kerakli kategoriyani bosib, listdan o'sha o'ziga keraklisini tanlab, bitta yoki ikkitasini tanlaydi. Tanlagandan keyin frontend backendga jo'natayotgan paytda o'sha tanlangan kategoriyani ID'sini yuboradi. Ya'ni frontenddan backendga kashtik uni ID'si keladi, nomi emas. Nomi bilan ko'rsatish uchun oddigina frontend u ko'rsatib qo'yadi yuzilga, nomi bilan ko'rsatadi. Shu frontend tanlagan kategoriyani ID'sini olib, frontend backendga jo'natadi. Backendga shu ID'si keladi va backend protsessni davom ettirib turadi. Biz ham hozir shu ID'sini kiritadigan qilib qo'yamiz. Va shu qolgan protsessni o'zini yozib ketaveramiz. Demak, o'ylaymanki bu tushunarli bo'ldi. O'shuning uchun mana bu yerda enter kategoriya ID deb qo'yamiz. Ya'ni kategoriyasi nomi emas, uni ID'sini kiritdimiz. Va ID'si esdalikda bo'lsa, bu bizda integer. O'shuning uchun mana bu yerda scan number qilamizda next int qilamiz. Int sonni qabul qiladi va mana bu yerda integer qilamiz da, kategoriya ID qilamiz. Kategoriya ID qilamiz. Va hokazo.
Kengsi bizda publish date bor ekan, qaynar. Publish date bu oddiygina string sifatida kiritadigan qilib qo'yamiz. Xo'p, enter publish date qilamiz. Buni yozamiz. Mana, mana qilib qo'yamiz. Xo'p, keyin formatda yozib qo'yamiz. Bir xil formatda kiritishga majburlashimiz kerak. Biz mana shu formatda dash olib ishlab ketaveramiz. Xo'p, qanaqa formatda yozganimiz ma'qul desak, o'zimizda local date ni default formatlari bor. O'sha default formatlardan foydalansak bo'ladi. Adashmasam, mana bunaqa bo'lardi. Year, ya'ni birinchi yilni yozadi, keyin monthni yozadi, keyin u dayni yozadi. Mana shunday formatda yoziladi. Ya'ni agar bir namuna sifatida yozadigan bo'lsa, bugungi kunda yozadigan bo'lsa, 2023, masalan 07:15 deb yozib ketadi. Va hokazo. Mana shunaqa u kiritadi, biz mana shu o'qib olib, buni darcha ishlab ketaveramiz. Agar sizga mana shu local date, local timelar haqida qo'shimcha ma'lumot kerak bo'lsa, dasturlash.uz saytiga kirasiz. U yerda shu Java darslarini topib, mana shu yerda bor edi adashmasam. Xo'p, mana bu yerda Java date'lar bor va mana shu Java date local date'ni hozir sizlar bilan ishlayapmiz va uning formati mana bunaqa ekan. Default holati mana shunaqa. Xo'p, mana shu maqolalardan local date haqida siz qo'shimcha shu kerakli bo'lgan ma'lumotlarni topishingiz mumkin. Va mana bu yerda biz yozamiz publish date qilamiz. Bu hozir bu bizda string sifatida qabul olamiz, qabul qilib olamiz va uni servisda local date ga convert qilamiz. Xo'p, demak, mana shu ma'lumotlarni oldik. Endi bitta obyekt yasab, o'sha book deb new book deb yozib turib, o'shalar mana bu kiritilgan ma'lumotlarni set qilamiz. Set title'ni set qilamiz. Xo'p, book.set after ga after'ni set qilamiz. Book.set kategoriyaga kategoriyani set qilamiz. Book.set publish date'ga publish date'ni set qilamiz. Publish urishyapti. Chunki deyapti, ochna bu batta local date deyapti. Sen manga deyapti, anaqa deb beryapsan deyapti. String'de berib qo'yapsan. Berib yuboryapsan deyapti. O'shuning uchun urib beryapsiz. Nima ish qilamiz? Oddigina local date. Bizda string'dan local date'ga o'giradigan metodlarimiz bo'lishi kerak. Mana pass qilamiz-da, bilat qo'yamiz. Xo'p, bu joyimiz ishlaydi agar bizda konkret mana shu formatda kiritsak. Agar mana shu formatdan boshqa bitta formatda kiritadigan bo'lsak, mana bu joy yeb qoladi. Ishlaymiz, so'kib-so'kib tashlaydi. Uncha joyda nima qilish kerak? Umuman o'sha kiritilayotgan formati kelishiladi, u konkret tuziladi. Backend frontend bir-biri bilan kelishadi. Frontendga aytadi, "Sen menga konkret mana shu formatda berasan, men u formatda olib darsni o'zim pastib ketaveraman." Xo'p, frontendda shu kashlik yozib qo'yilgan bo'ladi. Kashlik shu formatda kiritadigan qilib qo'yilgan bo'lishi kerak. Xo'p, endi bizni holatda agar biz boshqacha formatdan foydalanmoqchi bo'lsak, mana bu yerda local date mana date time formatdir klasslari bor ekan. Xohlagan bitta formatdan ikkinchi formatga o'girib berish uchun ishlatiladi. Buni o'zingiz mana shu joyda apply qilsangiz bo'laveradi, o'qib o'rganib yozsangiz bo'laverar ekan. Xo'p, yaxshi, endi darsimizni yana davom ettiradigan bo'lsak, mana bu tayyor bo'ldi. Endi biz book servisni yozishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, book servisga borsang, book servis yozildi, servis. Mana. Book servisda bitta metod ochamiz, public void. Balkim buni yozsam, hozircha void turursin, void add qilamizda, mana bu yerda book bo'ladi. Mana shu kitobni qabul qilib olamiz. Xo'p, book servisda biz component container'ga qo'shib qo'yishimiz kerak. Demak, Ctrl Shift N'ni bossam, menda search chiqadi. Component controller yozsam, bu nima kirsak, mana shu ya'ni mana shu klassni mana bu yoqdan qidirib topib o'tirmasdan, to'g'ridan-to'g'ri search qilib, sraz mana shu klassga o'tishim mumkin. Demak, servisimizda bizda mana mana shu joyda yozarkanmiz, public static bu bizda book servis edi. Book servis then new book servis mana. Buni olib turib, book controllerdan component container book service tuchga i bookni berib yuboramiz. I shuning bilan bo'ldi, controllerdagi ishimiz tugadi. Ya'ni konkret mana shu kitob o'qishdagi jarayon tugadi. Endi uni servisga o'tamiz. Servisda birinchi navbatda nima qilamiz? Check qilamiz. Deganlar nimalarga check qilishimiz kerak? Direkt title uzunligi bor, minimum uzunligi bo'lishi kerak. Title berilgan bo'lishi kerak. Null bo'lmasligi kerak.
Avtor berilgan bo'lishi kerak, nal bo'lmasligi kerak, kategoriya bor bo'lishi kerak, shunaqa kategoriya bor yoki yo'qligini tekshirishimiz kerak. Keyin publish deb buni tekshirib o'tirmaymiz, nariyoqda, chunki bu kiritiladi. Agar mana shu joyda nal bo'lsa yoki noto'g'ri formatda kiritilgan bo'lsa, xatolik berib, mana shu yerda dastur tugab qolishi ham mumkin. O'shuning uchun buni mana bu joyni trackage'ga olib qo'ysak bo'ladi, lekin olmasdan shu joyda tashlab ketaveramiz. Hop, endi mana shu joyga kelsak, birinchi checking'ga boshlasak. Keyinga mana bu joyda metod ochamiz. Public bugun is valid deymizda, mana bu yerga book kelamiz. Book. Hop, endi o'sha joyda tekshiramiz. If deymiz, book.get birinchi title tekshiramiz. Get title teng bo'lsa, null'ga yoki berilmasa degani, yoki og'iz bog'lab qoldi. Book.get title.is empty bo'lsa, is empty bilan blank'ni farqlari bor edi. Biz blank qilib ketamiz. Blank bizda trim qilib, oldi va orqasidagi nimalarni olib tashlaydi, bo'sh joylarni olib, uni uzunligi 0 dan katta yoki yo'qligini tekshirib beradi. Hop, title.length'ni qaraymiz. Length'i katta bo'lishi nima qilamiz? Kichik bo'lsa 3 tane deymiz. Ya'ni bu kitobi eng kamida bizda 3 ta bo'lishi mumkin. Agar shu holat bo'lsa, demak xatolik sodir bo'lishi kerak. Mana shu joyda biz so'kib nimadir exception tashlashimiz kerak. Endi qaynab o'tgan darsda mana shu joyni qanday qilgan edik? Kategoriyada tik bormidi? Bor edi. Return false qilgan ekanmiz. Xo'p, auth-servisda bormidi? Registration qilib qo'ygan ekanmiz. Maalesef kaçan uydurdu gibi işte şu ilişki. Ho, ve bu yönden miş kılaptı şu. Return false kılaptı halas. Sokup return false kılaptı yine iken. İyi, mahalle biz hem şu işi koyalımız. İt out kılamızda. Title required. Required kılaptı. Yani, title iki şart dilgen bana diye yazıldı. Ve return false kılaptı. Yaxşı. Ho, kings'e. Kings'e bizde after. After gen kodu şu işi nasıl bitiremiz. Get. After, mana after, mana after ve mana bir de after yazarız. Bu oldu. Out for. Bu. Yaxşı bu üçünlerle oldu. Kengisi bizde kategori oldu. Yeni kalan kategorini kırtılayan kırtılmayanlığın nereye olduğunu tekrar. Yani doğru kategori ayrı kırtıldı mı yok mu onu biz şey, adbook'ta özünde adbook degen ben bu metinden kullanırız. Tekrar kurarız. İyi return false class. İyi return true. Eğer buradan takım if diye çekilmezse, hamısı true bulur. Tabi iyi bu da ne yazamız? If diyemizde is valid ki mevcut bir varız. Eğer o not valid bulsa, mevcut bir metin diye çıkacak. Tabi yine de metin diye çıkan payda biz numara kalışımız gerek. O da farklı return kalamız de. Ta karavayı gutken dersten bakın gene gelmiş. Ha, ben buraya yazıp kategori normal hatalık buldu. Normal hatalık buldu. Yaz bu gene gelmiş. Checking ha, faqat nomimiz bo'ladi. Ha, biz bu yerda alohida alohida yozdik. Xullas, bunday qilamiz. Agar valid bo'lmasa, ya'ni mana shu metod bizga fault jo'natadi, validni mastiydi. Buni biz negation qilamiz, if ni kiramiz, return qilamiz. Xullas, u pastga darsh tushmaydi. Shu yerda o'zi xatoligini topib olaveradi. Xo'p, undan keyin mana bu joyda endi sizlar bilan kategoriyani tekshirishimiz kerak. Kategori, ya'ni shu kiritilgan kategoriya bormi yo'qmi, haqiqatdan validmi tekshirishimiz kerak. U xohlagan bitta kategoriyani yozib yuborish mumkin-ku, masalan, 50 30 40 deb ID'sini xohlagan bittasini berib yuboradi, lekin bizda unaqa kategoriya yo'q. O'shani tekshirishimiz kerak. Uni qanday tekshiramiz? Shu ID ni kategoriya bor yoki yo'qligini ma'lumotlar bazasiga request jo'natib, zapros jo'natib tekshirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun nimadan foydalanamiz? Kategoriya repozitoridan. Keyin oldin shu kategoriya repozitoriga o'tadigan bo'lsam, kategoriya va repozitori klassiga bordim. Demak, control shift minus minus bo'lsa, hammasini ketkazib tashlaymiz. Xo'p, get by id degan metod bormi yo'qmi qarayapmiz. Qarasangiz, unaqa yo'q ekan. Demak, bitta metod ochib qo'yamiz. Public kategoriya u mana bunga o'xshaydi. Keyin copy paste ishini qilamiz. Get by name'ga juda ham o'xshash bo'ladi. Name bo'yicha shu kategoriyani return qilar edi, ekstraiza bo'lsa. Agar shu name'li kategoriya bo'lmasa, u exception tashar edi. Xo'p, endi nima ish qilamiz? Mana shu joyda biz integer ID qo'yamiz. Endi ID'si bo'yicha olamiz. Get by ID deb qo'yamiz. Xo'p, name bo'yicha ozgina xatoligi bor ekan. Endi xatolik emas, biz uni kichik katta kichik harflarga tekshirishimiz kerak edi. Masalan,
Yani tarixiy deb katta harfda yozildi, tarixiy deb hammasi kichik harfda yozildi. Ulardan farqini olishimiz kerak edi. Hop, lekin u hozircha shart emas, biz oddiyroq ma'no tili qilyapmiz. Hop, i mana bu joyda uni ID bo'yicha tekshiryapmiz. Demak, mana bu ID ni qo'yamiz, set qilamiz va shuni bo'ldi. Agar shu nomi kategoriya bo'lsa, o'sha kategoriya bizga yaratilib, result setdan olib return qilinadi. Agar bo'lmasa, u bizga null return qilar ekan. Demak, mana metodikamiz tayyor bo'ldi. Endi buni xursand bo'lib, yuqori kayfiyat bilan component container'dan kategoriya repozitorini olib, o'sha getPyD metodini chaqirganmiz. Va bu bamlı bo'ladi. Bu tushga get kategoriya ID. Endi nima qilamiz? Kategoriyani tekshiramiz. Buni nima qilamiz? Mana bu kategoriya kategoriya mana if deymiz. Mana shu kategoriya teng bo'lsa 0 ga, demak kategoriya xato kiritilgan. Yozamiz. Kategori not valid deb yoki not found. Bunaqa kategoriya topilmadi degan ma'noda bo'lyapmiz. Hop, i bular bo'lgandan keyin return qilib, ya'ni shu return qilib to'xtatib qo'yamiz. Pastga darcha yurishni to'xtatib qo'yib, orqaga qaytaramiz. Demak, kategoriyani nima qildik? Sizlar bilan hammasini tekshirdik. Endi publish state'ni tekshirmiyoruz çünkü narada uzun parsing bo'lyapti. Kontrolünün içinde. Endi mana shu joyda endi keyinga book nimani yaratamiz? Hozir book bor, o'shanga endi qolgan mayda chuqurlarni yaratib chiqishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni book точка set qaynab. Demak, title keladi, author keladi, publish date keladi. ID'sini o'zi avtomatik ravishda generatsiya qiladi. Available days bor ekan. Biz buni yozdikmi yo'qmi? Kontroliga o'tsak, qaynay deganlar bu available days'ni yozmabmiz. O'shuning uchun mana bu joyda qolib ketilgan ekan. Keyin buni yozib qo'yamiz. Yozib ketamiz. Xo'p, get available day deb qo'yamiz. Days. Shu available days'ni kiritishni enter qilamiz. Ya'ni kirishni so'raymiz. Enter qilmaymiz, so'raymiz. Xo'p, mana bu yerda nima qilar ekanmiz? Demak, enter kategoriyamiz, enter available nima qilamiz? Days deymiz. Bo'ldi. Enter available days. Mana. I bu bizda available available day mi, days mi de? İyi, onu biz set kılışımız gerek. Mana bir yerde available day geç, available day deyip set kılar gerek yapmış. Available day. Sıtmaz, day'ni uzun olan yani. Hop, bu bizim hatamız. Ben bu menünü talablarını yazarken payette doğru yazma gelmez. Xullas, available day'nden kırtar eken, demek book'ta manşı available day bo'ladi. Demek bu available day'ni biz unga qarab o'tirmaymiz. Hop, endi shu joyda table yaratayotganda shu available day'ni biz required qilganmiz mi yo'qmi? Ya'ni kiritishni majbur qilganmizmi yoki kiritmasa ham bo'ladigan qilib qo'yganmizmi? Shuni bitta tekshirishimiz kerak ekan. Hop, available day'ni biz qanaqa yozganmiz? Ha, hech narsa yozmaganmiz. Ya'ni required deb yozmaganmiz yoki not null deb yozmaganmiz, kiritish majburiy deb yozmaganmiz. Lekin yozishimiz kerak edi. Hatto buni qilish kerak edi. Not null deb yozib qo'yishimiz kerak. Ya'ni null bo'lishi mumkin emas, qiymat berishimiz kerak edi. Chunki biz shu kitobni berayotgan paytida uni necha kunga berilishi kerakligini bilishimiz kerak. Mana 5 kunda berib yuborilgan kitob bo'lmaydi yoki ana 365 kunga, ya'ni 1 yilga berib yuborilgan kitob bo'lmaydi. Ma'lum bir miqdorda berib yuboriladi. Xo'p, ma'lum bir miqdorda, ma'lum bir miqdordagi kunga berib yuboriladi. Endi nima ish qilamiz? Demak, keyingi mavjud chekni yana qo'shib available day'ni qo'shib qo'yamiz. Mana shu metodda get available day qilamiz. Null ga teng bo'lsa yoki deylik bu teng bo'lsa get available day kichik bo'lsa kichik yoki teng bo'lsa 0 da. Demak, mana shu xato hisoblandimizda bo'ldi. I available day available day required deb yozib qo'yamiz. Va hokazo. Endi available day demak u set qilindi. Tekshirildi. Endi keyingisiga o'tadigan bo'lsak, bizda yana nima bor edi? Bu joy ketdi. Olib borsak, mana qildik.
Circle'lik demek published etikette available deyik etti. Kategori ne? Bu hem after gitti, title gitti, created deyik. Local deyik, noun yazarkenmiz. Ve book.set visible'ye true device basic'e buluruz. Yani sizler bilen uça visible'ın default kıymetini yazgenmiz mi yok mu? Yok iken böyle durur şaka. Yok şimdi fiyat demez. Hop. Endi book servise qaytarilgan bo'lsak, mana bizda bu add method dedi. Add methodni deyarli tugatdik. Endi buni mana shuni olib turib, nimaga berib yuborishimiz kerak? Repository berib yuborib, o'sha insert code'ni yozib qo'yishimiz kerak. Buni sizlar bilan keyingi darsda qilamiz, chunki bu darsimiz juda ko'payib ketdi. O'ylaymanki, bu darsimiz sizga foydali bo'ldi. Nimadir yangi narsalar, qiziqarli yangi narsalar o'rganib oldingiz. Hop, keyingi darsda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Don't be silly and develop your brain.